Assalomu alaykum, Etv telekanalida yangiliklar informatsion dasturi studiyada men o'g'ilgarak Mirishova. Yurtimizda aholining turli qatlamlari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotni kengaytirish, mavjud muammolarni aniqlash, ularni bevosita joylarda bartaraf etish yuzasidan aniq va tezkor choralar ko'rilmoqda. Jumladan, ayni kunlarda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisining birinchi o'rinbosari Ulug'bek Muhammadiyev boshchiligida respublika ishchi guruhi tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlarida ommaviy sayyor qabullar o'tkazilmoqda. Joriy yilning 6-avgust kuni ham Ellikqal'a tumanida ommaviy sayyor qabul o'tkazildi. Unda Ellikqal'a, Beruniy, To'rtko'l tumanining aholisi muammolari va takliflari bilan ishtirok qilishdi. Dasturimizning ilk lavhasi ushbu o'tkazilgan ommaviy sayyor qabuldan tayyorlandi. Xalq bilan muloqot qilish, ularning dardu tashvishlarini tinglash va ularga yechim topish bugungi kunning dolzarb masalasiga aylandi. Aynan mana shunday masalalar bilan bugun aholi vakillari Ellikqal'a tumani san'at va madaniyat saroyi yozgi shifonga jam bo'lishdi. Bu yerga Ellikqal'a, To'rtko'l, Beruniy tumani aholi vakillari o'z murojaatlari, takliflari bilan ishtirok qilishmoqda. Ayni kunlarda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisining birinchi o'rinbosari Ulug'bek Muhammadiyev boshchiligida Respublika ishchi guruhi tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlarida sayyor qabullar o'tkazilmoqda. Navbatdagi sayyor qabul 6-avgust kuni Ellikqal'a tumanida o'tkazildi. Tuman markazidagi madaniyat saroyining yozgi shifonida o'tkazilgan ommaviy sayyor qabulda Ellikqal'a tumani hokimi Saidamas Saidalimovich Avezov, Beruniy tumani hokimi Tabik Saparbayev va To'rtko'l tumani hokimi Rustam Shamuratovlar ishtirok qilib aholining muammo va takliflarini tingladilar. Deyarli barcha vazirlik va idoralar mas'ullari ishtirokida o'tkazilgan sayyor qabulda 3 ta tumandan kelgan murojaatchilarning muammolari aniq o'rganilib, ko'plab muammolar joyida ijobiy hal qilindi. Muammosi joyida hal bo'lgan fuqarolar bundan xursandlar albatta. Bugungi o'tkazilayotgan sayyor qabulga keldim, ishtirok etdim. Shu bandlik masalasi bo'yicha murojaat etdim. Boshlang'ich ta'limda bitirganman. Meni muammomim bandlik vazirligiga murojaat qildim. Muammomni shu yerda ijobiy hal qildi. Endi kelgusida 37-chi maktabda o'z ish faoliyatimni boshlayman. Bugungi sayyor qabul davomida Xalq ta'limi vazirligiga murojaat qilib, muammosi ijobiy hal qilingan 7 nafar fuqarolar endilikda maktablarda ish boshlashlari mumkin bo'ladi. Bugungi Ellikqal'a tumanidagi sayyor qabul o'tkazayotganda men ishtirok etdim, Beruniy tumanidan kelib. Men ish bilan ta'minlashini murojaat qilgan edim. Mening ishim ijobiy hal qilindi. Beruniy tumani Xalq ta'lim bo'limiga qarashli 54-chi sonli maktabga ishga joylashdim. Bugun bizga 10 nafar fuqarolarimizdan murojaat kelib tushdi. Ularning 7-tasi joyida hal qilindi. Qolgan 3-tasini ham imkon qadar hal qilish harakatidamiz, deydi biz bilan suhbatda Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari Vahobjon Rajabov. Qoraqalpog'iston Respublikasida mana 5 kundirki sayyor qabulda o'tkazildi. Xalq ta'lim sohasi bo'yicha ham juda ko'p murojaatlar bo'lib turibdi. Mana bugun biz Ellikqal'a tumanida Beruniy, To'rtko'l tumanlaridan murojaatlarda 10 ga yaqin murojaatni mana qabul qildik. Shularda 7 nafarini ish bilan ta'minladik. Albatta, bularning ichida bu yil oliy ta'lim muassasalarini bitirgan yoshlarimizni ham maktabdagi bo'sh vakant joylarimizga, dars soatlarimizga ularni hammasini mana 7 tasini hozir ishga joylashtirdik. Qolgan yana 3 tasini hozir ko'rib chiqyapmiz. Mana tuman xalq ta'lim bo'lim mudirlari bor, maktab direktorlari va dars soatlarini ko'rib chiqyapmiz. Mana kunning 2 yarmida bu 3 tasini ham ish bilan ta'minlaymiz. Bugun nechta murojaat bo'lsa, tizim bo'yicha hammasini bugun shu yerda hal qilib ketamiz. Vazirlik, korxona va tashkilotlar mas'ul xodimlarining har biri aholining murojaatini tinglab, uni to'liq o'rgangan holda imkon qadar hal qilishga va huquqiy maslahat berishga harakat qilib, murojaatchilarning minnatdorchiligiga sababchi bo'ldilar. Ushbu o'tkazilayotgan sayyor qabulda aholi o'z muammolari hamda umumiy muammolarga yechim topish maqsadida vazirliklarga o'z muammolarini aytishmoqda hamda vazirlik idoralari ham ularning muammolarini bartaraf etishmoqda. Mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat darajasiga ko'tarilib, bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatdan mutlaqo yangi tizim yaratildi. Joylarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda shak shubhasiz kutilgan natijalarni bermoqda. Ellikqal'a, Beruniy va To'rtko'l tumanlarida istiqomat qiluvchi aholining yashash sharoitini yaxshilash hamda hayotda, ish faoliyatida uchrayotgan muammolarni
Ko'rib chiqish bo'yicha bugun sayyor qabul davomida tezkor va sifatli ishlar amalga oshirildi. Ushbu o'tkazilayotgan sayyor qabulda Adliya vazirligining mobil avtobuslari ham aholiga o'z xizmatlarini ko'rsatmoqda. Asosiysi har bir murojaat diqqat bilan tinglanib, aholi noroziligiga sabab bo'lgan muammolarning aksariyati joyida o'z yechimini topdi. Yechimi vaqt talab qiladigan muammolar nazoratga olinadigan bo'ldi. Bu esa albatta aholining roziligiga hamda kelajakka bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qiladi. Hammamizga ma'lumki, shu kunlarda Qoraqalpog'iston Respublikamizning ko'pgina tumanlarida O'zbekiston Respublikasi prezidentining maslahatchisining birinchi o'rinbosari Muhammadiyev boshchiligida respublikadan ishchi guruh kelib, tumanlarda xalq bilan uchrashuvlar, sayyor qabullar o'tkazilmoqda. Mana bugun 50 tumanida shu ishchi guruh boshchiligida sayyor qabul o'tkazilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligining qabuliga To'rtko'l tumanidan, Beruniy tumanidan va 50 tumanlaridan ko'pgina fuqarolar murojaat qildilar. Onalar bolalarini maktabgacha ta'lim tashkilotlariga joylashtirish uchun keldilar. Yangi o'qishni bitirib kelgan mutaxassis kadrlarimiz bog'chalarga ishga joylashish uchun diplomlari bilan keldilar. Yana ishga joylashish uchun ko'pgina fuqarolar keldilar. Ayniqsa shu bolalarini bog'chaga joylashtirishda ishlari ijobiy hal bo'lgan onalarni ko'rib va yangi diplom olib kelgan mutaxassislarimiz ishga joylashganini ko'rib, ulardan ham ko'proq o'zimiz xursand bo'ldik. Bir so'z bilan aytganda esa mamlakatimizda qisqa muddat ichida xalq manfaatiga xizmat qiladigan ulkan bunyodkorlik islohotlari amalga oshirilib, sayyor qabullar orqali rahbarlar xalq bilan yanada yaqinlashib, mavjud muammolarning aniq tahlili vujudga kelmoqda desak, aslo mubolag'a bo'lmasa kerak. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisining birinchi o'rinbosari Ulug'bek Muhammadiyev boshchiligida respublika ishchi guruhi tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlarida bu kabi sayyor qabullar davom etishi rejalashtirilgan. Eliqala tumani Qizilqum ovul fuqarolar yig'inida mamlakatimizda barcha millat vakillari ahil yashaydi shiorida tadbir o'tkazildi. Tadbirda so'zga chiqqan Eliqala tumani hokimi 1-sektor rahbari Saidaman Saidalinovich Avezov mamlakatimizda muhtaram prezidentimiz rahbarligida olib borilayotgan islohotlar haqida gapirib, jamiyatimizda millatlararo hamjihatlik va totuvlikni mustahkamlash, barcha fuqarolarga millati va diniy e'tiqodidan qat'iy nazar teng huquq va imkoniyatlar yaratish davlatimiz siyosatining eng muhim ustuvor yo'nalishlardan biri sifatida belgilanganligini, xalqimiz tinchligi, yurtimizda hukm surayotgan tinchlik va osoyishtalikni qadriga yetish, loqayt va beparvochilikka berilmasligimiz lozimligini ta'kidladi. Yurtimizda ko'p millatli xalq yashaydi. 30 iyul kuni hamma joyda xalqlar do'stligi kuni deb bayram nishonlandi. Mamlakatimizda 30 iyul kuni bayram qilib belgilangan, chunki mamlakatimizda 130 ortiq millat e'lon vakillari istiqomat qiladi. Ko'p millatli mamlakat, hurmatli prezidentimiz boshchiligida adil, dono, xalqchil siyosat olib boriladi. Qonimiz bor, iyulning boshlarida shaharda, shimoliy rayonlarda noxush holatlar chiqib, elimizda, yurtimizda yarashmagan holatlar bo'lib o'tdi. Buni hammasini hozir tegishli huquqni muhofaza qilish organlari, tashkilotlari buni o'rganadilar, tegishli aybdorlarga huquqiy baho beriladi. Hech bir qonunga qarshi ishlar bo'lib ketdi. Qonunga qarshi. Buni albatta ko'pchilik shu adashgan, shu bir tushunmagan yoki bir narsaga qiziqib, shu pul tarqatgan, boshqa qilgan, spirtli ichimliklar iste'mol qilgan shunday holatlar bilan shu mitinglarga qatnashib, tartibsizliklarga qatnashib shunday holatlar ham bo'ldi. Albatta, aybdorlar o'zini jazosini oladi. Lekin nega shunday yo'l qo'yildilar? Nega shunday holat bo'ldi? Albatta, shu hokimiyat organlari, mahallalar, elimizdagi nuroniylar, oqsoqollar nima uchun bunday nega yo'l qo'ydi? Hech qanday tinch, totuv, yashash, hayot hukm surayotiladi.
ve prezidentimizin özleri başlığında bilirse Karapakistan'da hiç vilayette bulmadan kette kette kuruluşlar, kette kette investisyalar, güdek köpleyen sahalarda imtiyazlar verilip, kanunçılıkta, salıpta, umman tedbirkarlık mervacantırış bu içeriyle, iş buyarmalık mervacantırış bu içeriyle, adamlarına iş bilen temirler, bunların üyücaylı kılıç, başka yine kommunal sahabı, elektrik, gaz, hemine su teminatları bu içeriyle hiç oylamadan kette hacimdeki işler işlemedi. Yani, keyingi 5 yılda özleriniz güvahsılar yani. Hançerlik, en arkada kalan tümeller, Moynat tümenini umman yesten çıkardan dedik. Ötken 25 yılda yesten çıkıp gitken tümen bu. Hemme köçüp getip şimdi bir tümenge aylan yatırabilir. Ben şu prezidentimiz özü başlığında başlanan işler yine 17. yıldan başlar. Burada en zamanevi hemen şeraiti var, imkanetleri var, sanat hududuge aylandı yine Moynat. Kıska devirdim. 3-4 yılın içinde. Yine içimlik su vardı. Yengi yengi üyeler, içtimai saha, bakçalar, mektepler, yani bu sağlık saklaş obyektleri, kuruluşları hepsi şöyle kin dönemde yollar, yine kamunal saha, elektrik, su, gaz hepsi şöyle ahalını hemen toskisini yetip vardı. Kıska devirde. Yani yok caydan yapılıp getiren Bozatov tümenine kaydettiklendi. Hani bir çıraylı tümen yaylandı, rayon merkezi yine Bozatov'da varıp özünüz görüp güvahı olduk. Özellikle yine televizyonlardan mahalli iştirişleri körtüpse hançerlik işletimlerdi. Bu düşündüğü işler yine başka tümellerden, çeke çeke tümeller, yani Tatlı Köpür, Karözek, başka tümellerden işlerini yatıp da yine aynıysa Nükş Şahri mutlaka yengi kıyafa kesb etti. Tadbirda fuqarolar totuvligi, barqarorligini, turli millatlar vakillar o'rtasida tinchlik va hamjihatlikni ta'minlash, vatandoshlarimiz ongida ko'p millatli yagona oila tuyg'usini yanada mustahkamlash lozimligi ta'kidlandi. Eliqala tumani Kichik Guldursun mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan uchrashuvda bugun yurtimizda turli millat va elatlar, diniy konfessiyalar vakillari o'rtasida axl inoqlik, hamjihatlikni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar, tinchlik, osoyishtalik, barqarorlikni saqlash yo'lida olib borilayotgan oqlona islohotlar, amaliy chora-tadbirlar haqida so'z yuritildi. Bugungi kunda tinchligimiz, amalga oshirilayotgan islohotlar, ayniqsa millatlararo bag'rikenglik yurtimizda erishilgan eng katta yutuqlardan biridir. Afsuski yaqinda ro'y bergan fojiali voqealar yurtimizda beqaror vaziyatni vujudga keltirishga urinayotgan, tinchligimiz, do'stligimizga rahna solishga harakat qilayotgan buzg'unchi kuchlar mavjud ekanini yana bir bor tasdiqladi. Ularning asosiy maqsadi jamiyatni parokanda qilish, davlatimiz tomonidan olib borilayotgan bunyodkorlik siyosatiga bo'lgan ishonchini susaytirish deb ta'kidladi uchrashuvda so'zga chiqqan Ellikqal'a tumani prokurori 2. sektor rahbari Shokir Matyakubov. Bugun yurtimiz bizda 130dan ortiq millat va elatlar vakillari bir oila farzandlaridek teng huquqlik hamda o'zaro hamjihatlik sharoitida yashab, vatanimiz mustaqilligini mustahkamlashga munosib hissa qo'shib kelmoqdalar. Ularning huquq va erkinliklari, qonuniy manfaatlarini ta'minlash, ta'lim olishlari, o'z qiziqish hamda loyiqatlari bo'yicha kasb-hunar egallashlari, madaniyatlari, urf-odatlari, an'analarini saqlash va rivojlantirishlari uchun zarur imkoniyatlar yaratib berilgan. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan uchrashuvda qatnashchilar o'z fikrlari, muammolari bilan sektor rahbariga murojaat qildilar. Qilingan murojaatlarning ayrimlariga huquqiy tushuntirishlar berildi. Yechim va vaqt talab qiladiganlar nazoratga olindi. Tadbirda bugun yurtimizda turli millat va elatlar, diniy konfessiyalari vakillari o'rtasida axl inoqlik, hamjihatlikni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar, tinchlik, osoyishtalik, barqarorlikni saqlash yo'lida olib borilayotgan oqlona islohotlar, amaliy chora-tadbirlar haqida so'z yuritildi. Mamlakatimizda barcha millat vakillari ahli yashaydi shiorida Eliqal'a tumanining barcha sektorlarda aholi bilan uchrashuvlar o'tkazilmoqda. 3-chi sektor hududida o'tkazilgan uchrashuvda sektor ishchi guruhi vakili, ichki ishlar bo'limi xodimi Eldor Xo'janiyazov va mahalla raisi, faollari hamda faxriy otaxon onaxonlar, yoshlar ishtirok qildi. Uchrashuvda so'zga chiqqan ichki ishlar bo'limi xodimi Eldor Xo'janiyazov mamlakatimizda turli madaniyatga mansub aholi vakillari o'zaro ahli inoq yashab kelayotgan davr
davrida ayrim g'arazli kimsalar konstitutsion islohotlarga norozilik bahonasida zo'ravonlik va tajovuzkorlik yo'lini tanlab, joriy yilning 1, 2, 3 iyul kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida ommaviy tartibsizliklarni sodir etib, tinch hayotimizga rahna solmoqchi bo'lishgani va sodir etilgan ushbu ayanchli voqealarni har birimiz, har bir O'zbekiston fuqarosi yuragida chuqur istirob bilan qabul qilganini aytib, yolg'on xabarlarga ishonmaslik, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda tinchligimiz va osoyishtaligimizga rahna soluvchi turli xabarlarni tarqatmaslik. Shuningdek, mazkur holat bilan bog'liq biror bir xabarni ko'rganlarda darhol tuman ichki ishlar bo'limiga xabar berishi lozimligini ta'kidlab o'tdi. Mamlakatimizda 130dan ortiq millat va millat vakillari tinch tutib, o'zaro qarindosh bo'lib yashab kelmoqda. Diyarımızda ötkezilgen her bir bayramın özgeçe timsalı manası var. Özbekistan Respublikası Prezidenti Şavkat Miromonovich tomonidan 2023 yıl Oliy Majlisga murojaatnomasida 30. yıl senesini yurtumuzda Xalqlar Do'stligi kuni sifatida keng nishonlash taklif qilingan bo'lib, parlament tomonidan 30. yıl Xalqaro Do'stlik kunini belgilash to'g'risida Özbekistan Respublikası qonuni qabul qilindi. Bayram sifatida aynan 30. yıl taklif qilinganligi bejiz emas. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 2011 yil 3 maydagi 65 sessiyasida qabul qilingan rezolyutsiyasida xalqlar, davlatlar, madaniyatlar va insonlar o'rtasidagi do'stlik tinchlikni ta'minlash bilan bog'liq harakatlarni ilhomlantirish hamda madaniy xilma-xillikni hurmat qiladigan jamiyatlar o'rtasidagi ko'priklar o'rnatish imkoniyatini yaratish maqsadida 30 iyul xalqaro do'stlik kuni sifatida keng nishonlanishi belgilangan. Darhaqiqat, tinchliksiz taraqqiyot va demokratiya bo'lmagani kabi, bag'ri kengliksiz tinchlik ham bo'lmaydi. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan uchrashuvda aholi tomonidan, ayniqsa yoshi ulug' insonlar tomonidan tinchlikni asrash, hamisha hamjihatlikda yashash, barchamiz bir-birimizga mehr-oqibatli bo'lishimiz lozimligi haqida purma'no fikrlar aytib o'tildi. Mamlakatimizda barcha millat vakillari aholi yashay dushyor ostidagi aholi bilan uchrashuv 4-chi sektor hududida ham o'tkazildi. Tuman markazi Bo'ston shahridagi 47-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 4-chi sektor rahbari, tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i Nurmurat Abayev va Abay mahalla fuqarolar yig'ini raisi Abdulla Abdukadirovlar ishtirokida o'tkazilgan uchrashuvda bugungi kunda tinchligimiz barqaror bo'lishi, aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida internet tarmoqlardan to'g'ri maqsadda foydalanib, turli razli kimsalarning aldovlariga uchmasdan tinchligimizni asrab avaylab bag'ri kenglikda hayot kechirishimiz lozimligi ta'kidlandi. Hazırın şu mahallede, Abay mahallesinde kaladığım olsa bir yerde hazırım ben milletle yaşayan bir yerde gelip de birbirimizle kutu olup gittiğimiz. Şurada sakallı bir yerde gelip de asasın yaşlar köpçü, yaşlarını yaş terbiye koyup, yaş terbiye verip, bunların boş vatlarına yaratkandır mazmurlu ötkezi. Shuningdek, uchrashuvda Ellikqal'a tumanida istiqomat qiluvchi turli millat vakillari, ularning ajoyib urf-odatlari yoshlarni ma'naviy barkamol shaxs sifatida kamol topishiga xizmat qilmoqdaligini aytib, tinchlikni asrash va millatlar aro bag'ri kenglik g'oyalarini yoshlar ongiga singdirish kerakligi ham alohida ta'kidlab o'tildi. Darhaqiqat, yoshlarga tinchlik va bag'ri kenglikning ulug' ne'mat ekani, uni qadriga yetish, jamiyat tinchligi va xavfsizligiga tahdid soluvchi omillar to'g'risida zarur ma'lumotlarni berish, ularda O'zbekistonning madaniy rang-barangligi, yurtimizdagi millat va elatlarning urf-odatlari va an'analarini hurmat qilish, shuningdek, ana shu madaniy turfaxirlikni asrab avaylash kabi ijobiy fazilatlarni shakllantirish muhim ahamiyatga ega albatta. Ushbu Abay mahalla fuqarolar yig'inda bu ishlar doimiy va amaliy tarzda oshirilib kelinmoqda. Chunki ushbu mahallada ko'p millatli aholi ahil-inoqlikda, hamjihatlikda yashab kelmoqda. Bu haqda mahallaning yoshi ulug' nuroniylari shunday deydi. Köp milletli mahalle, Özbek, Kazak, Türkmen, Karakalpak, en esasen bana şu 4 milletten teşkil tapkan, başka milletlerim var yine azra. Şu akadir bizim mahallemizde halklar dostluk en yakşı yolda koyulan mahalle olup saklanıp geldi. Bana şu 4 millet hem muhak bir kursu bile dost olup,
inak olup tüm statü yaşayıp gelmekte. Yani aitkendik, kız alışıp, kız verişip, kuda anda bulup birbirisine kandaş bulup, koşulup gitken halkları çatlanan. Mamlakatimizda millatlar aro ahillik va totuvlikni mustahkamlash bo'yicha aniq maqsadga yo'naltirilgan chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu barcha sohada olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar xalqimiz turmush darajasini yanada yuksaltirish yo'lidagi ezgu sa'y-harakatlarning muhim asosi bo'lib xizmat qilayotir. Ellikqal'a tumani markazi Bo'ston shahrida faoliyat yuritayotgan Shohjahon savdo markazi o'z faoliyatini boshlaganiga deyarli 1 yil bo'lib qolgan bo'lsa ham o'zining ko'plab mijozlarga ega bo'lishiga ulgurdi. Savdo markazida doimiy tarzda mijozlar uchun turli xil viktorina va o'yinlar hamda aksiyalar o'tkazilib kelinmoqda. Yozning qaynoq kunlarida ham ushbu savdo markazida muzdek sovg'alar aksiyasi o'tkazilib, kuni kecha ushbu aksiyada ishtirok qilgan mijozlar aniqlanib, o'z sovg'alariga ega bo'ldi. Navbatdagi lavhamiz muxbirimiz lavhasida. Bo'ston shahrida joylashgan Shohjahon savdo markazi tumandagi eng yirik savdo markazlaridan biridir. Hali faoliyat boshlaganligiga 1 yil ham bo'lmagan ushbu markaz bugungi kunda o'zining ko'plab mijozlariga ega bo'lib ulgurgan. Savdo markazida uyingizni qurilishdan tortib uni jihozlashgacha bo'lgan barcha turdagi narsa buyumlar va maishiy texnikalarni topish mumkin. Savdo markazida doimiy tarzda o'tkazilib kelinayotgan turli xil aksiyalarda ko'plab yurtdoshlarimiz ishtirok qilib turli xil sovg'alarga ega bo'lib kelmoqdalar. Joriy yilning 27 iyuldan 3 avgustigacha o'tkazilgan muzdek sovg'alar haftaligi yoz mavsumiga juda ham mos va xos bo'ldi. Sababi bu galgi aksiyada oddiygina gugurtdan boshlab konditsionergacha ega bo'lish imkoni mavjud edi. Buning uchun esa ishtirokchilar savdo markazida o'zlari uchun zarur bo'lgan xaridlarni amalga oshirib, uning chekini aksiya o'tkazuvchi mas'ul xodimlarga berib ketishgan. Ishtirokchilar haqida esa albatta to'liq ma'lumotlar kiritilib, maxsus o'yin qutisiga tashlangan va bugun ushbu ishtirokchilarning eng yomotliklari aksiyada o'z sovg'alariga ega bo'lishdi. O'yin qutisi aylantirilib, undan cheklar tanlab olingach, chek egasi ma'lumotlari e'lon qilinib, ishtirokchilarga o'z sovg'alari topshirildi. Aksiyaga qo'yilgan eng katta yutuq bu yuqorida aytib o'tganimizdek, konditsioner edi. Qiziqarli jarayonlarga boy bo'lib o'tgan haqqoniy o'yinda konditsioner Guliston ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Jonibek akaga nasib qildi. Afsuski, sovg'a egasi o'yinda ishtirok qila olmadi, biroq sovg'a o'z egasiga albatta topshiriladi. Savdo markazi xodimlarining aytishicha ushbu qimmatbaho sovg'a egasi 28 avgust kuni savdo markazidan atigi 189 ming so'mlik xaridni amalga oshirgan va guvohi bo'lganingizdek konditsioner egasiga aylandi. Bu ham albatta omadga bog'liq bo'lsa kerak. O'yin bayramona ruhda, o'yin kulgu bilan yakunlandi. Ayni paytgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. ETV telekanalida uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.